Assalomu alaykum, aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Meni doimiy kuzatib kelayotgan aziz obunachilarim, qanday, sog'u salomatmisizlar? YouTube'ga anchadan beri tashamasdan ancha vaqt o'tib, she'rlarim ham to'planib qoldi. Sizlarni mana bugun zeriktirmasdan ancha muncha ko'plab she'rlarimni borini birato'la YouTube'ga tashlab o'qib bermoqchiman, yettita sakkiztasini zeriktirmay, zerikmasdan sabr qilib eshitasizlar degan umiddaman. She'rimni sarlavhasi "Xotin bo'lsa" degan she'r. Xotin bo'lsa odamdayin yurasan, qayda bo'lsa pishqiribon turasan. Xotin bo'lsa izzat hurmat ko'rasan, u bo'lmasa xor bo'libon o'lasan. Xotin bo'lsa usting toza pokiza, hamda yaxshi u bo'lsada oqila. Xotin bo'lsa joning orom oladi, u bo'lmasa kuning kimga qoladi? Tagingga kim ko'rpachalar soladi? Xotin bo'lmasa kim dardingni oladi? Xotin bo'lsa paypog'ingni topasan, u bo'lmasa ko'cha ko'yga chopasan. Ey erkaklar, xotin borki shukur deng, ular borki qazi qarta palov yeng. Endi sizlarga aroq ichib bir paytlar biz ham insonga vaqt soati kelib insof bersa bu nimalarni tashlaydi ekan. Shu aroq ichganlarga, ichgan erkaklarga tegib ketmasin, bularga hazil she'r yozdim. Shu she'rimni ham sizlarga o'qib bermoqchiman. "Aroq ichmayman" degan buni sarlavhasi. Tavba qildim, endi aroq ichmayman, ichmayman. Ichib olib har kimnida so'kmayman, so'kmayman. Qaydlar qilib men aroqqa bo'kmayman, bo'kmayman. Ichib olib yo'q obro'ni to'kmayman, to'kmayman. Do'konlardan qarzi bo'lib yurmayman, yurmayman. Aroq ichib yerda dumalab yotmayman, yotmayman. Tavba qildim, endi qittak otmayman, otmayman. Ulfatlarni xumor qilib kutmayman, kutmayman. Tavba qildim, endi qittak otmayman, otmayman. Ulfatlarni xumor qilib kutmayman, kutmayman. Bu aroqni butilkasin o'pmayman, o'pmayman. Ichib olib bolalarim urmayman, urmayman. Tursigimni endi boshga kiymayman, kiymayman. Men aroqni uzoq otdim, olmayman, olmayman. Endi men ham masjidlardan qolmayman, qolmayman. Tavba qildim, og'zimga ham olmayman, olmayman. Qancha ichdim, boshga shoxim chiqmadi, chiqmadi. Ichganim uchun hech bu ishim yurmadi, yurmadi. Cho'ntaklarda bir so'm pul ham turmadi, turmadi. Vaqt borida attang aqlim kirmadi, kirmadi. Shayton suvini ichib bilmay yuribman, yuribman. Qilmishlardan men uyalib turibman, turibman. Aroq ichib ne kunlarni ko'ribman, ko'ribman. Yosh bosh bo'lsamda aroq ichib so'libman, so'libman. Tavba qildim, endi aroq ichmayman, ichmayman. O'z o'zimga men ahd qildim, bu ahdimdan kechmayman, kechmayman. Endi sizlarga bir yomon xotinlar to'g'risida bir ilhom kelib she'r yozdim. Shuni ham o'qib bermoqchiman. Xotinning egovi yomon bo'ladi. Egovlab egovlab tamom qiladi bu nozik qalbingni tilib, nimtalab, tuz sepib, ko'ngilga azob beradi. Xotinning yaxshisi yosh qilur seni, xotinning yomoni tosh qilur seni. Yomon xotin ko'zing yoshga to'ldirur seni, ajalingdan bevaqt o'ldirur. Yaxshi xotin senga quvonch keltirur, yomon xotin seni suvga cho'ktirur. Yomon xotin seni tergab bo'g'adi, yanada kamiga bevaqt tug'adi. Yomon xotin senga zuluk bo'ladi, so'nggi qoningni ham butkul so'radi. Yomon xotin seni puling shiladi, mushukdek suykalib asir qiladi. Yaxshi xotin senga vafo qilgaydir, yomon xotin bo'lsa jafo qilgaydir. Yomon xotin voydod tering shiladi, yaxshi xotin seni qadring biladi. Yaxshi xotin yomon kunda asqatar, yomon xotin seni aybingni ochar. Mo'min shoirni ham xotini tillo, yaxshiligidan u ham bo'libdi mullo. Endi sizlarga farzandlar haqida ham bir she'r yozganman, shuni ham o'qib bermoqchiman. Farzandni beboshi qo'yar isnodga, odamlar duch kelmang fisqu fasodga, kuningiz qolmasin aslo nokasga, hayotda intiling faqat havasga. Farzandni yaxshisi naf keltiradi, farzandni yomoni dog' keltiradi. Nopok o'g'il yuzing yerga qaratar, kimlardir bo'sh joyga bog'lar yaratar. Yaxshishiga kimlardir rahmatlar aytar, garchi yomon bo'lsang bolangdan qaytar. Yaxshi savob ishlar tatir olamga, zahar so'z aslida botar odamga. Yomon gap aytmayman men ham bolamga, havas billa boqing yaxshi odamga. Endi ko'ngil degan she'rimni ham o'qib bermoqchiman. Shirin shakar so'z bilan erib ketadi ko'ngil, Toshloq mahallasiga chorlayveradi bu dil. Hoy qiz, sendan iltimos, men yigitga rahm qil, xasta dilga shifodir sizda bordir shirin til. Qalbim tortar siz tomon, ko'rmasam yurak yomon, baxtimga bo'ling omon. Sizga yetisholmasam men rangim bo'ladi somon. Odob aql yuzingizda, porlagan shu ko'zingizda, shirin shakar so'zingizda shifo topadi bu dil, yayrab ketadi ko'ngil. Toshloqdan ming bor o'tsam, yuragimda dog' o'tsam, ruxsoringizni kutsam, sizga guldasta tutsam, sizsiz hushim unutsam. Mayin shirin so'zingiz, yoqib qoldingiz o'zingiz, menga yor siz bo'lingiz, menla baxtga to'lingiz, uzuk taqay qo'lingiz. Endi kelin ibosi bo'lsin degan she'rimni ham o'qib beraman. Onam topgan kelinning iffat ibosi bo'lsin, qomatiga yarashgan o'zbek libosi bo'lsin, o'zbek qiziga yarashgan sharm hayosi bo'lsin, obdon o'ylab so'zlovchi qizlar donosi bo'lsin, har kim dilin yozguvchi tilda shirin so'z bo'lsin, har kimga-da mehribon porlab turar ko'z bo'lsin, onamni onasiday suyguvchi bir qalb bo'lsin, insonni eritguvchi unda sirli dard bo'lsin, uyim joyim deguvchi pishiq tetik qiz bo'lsin, yuzidan nur taralgan ochiq chehra yuz bo'lsin, tutumi zo'r ozoda pokiza ayol bo'lsin, o'z yorini to abad. Sevguvchi bir yor bo'lsin. Shunday kelinim bor deb onam ham xursand bo'lsin. Kuyov kelin baxt birla ko'ngillari xo'p to'lsin. Barno degan she'rimni ham aytib beraman. Barno, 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 hamma qizlardan a'lo, sizsiz bo'lurman ado, boshqasi kerakmas aslo. Sen birla zo'r hayotim, yozilgaydir bayotim, charchab qolmasin otim, qayrilmasin qanotim. Ko'zlaringdan o'rgilay, oy yuzingni men ko'ray, kokillaringni o'ray, go'zal yuzing o'zing yopiray. Barno, Barno, hoy Barno, senga bo'ldim mahliyo, senda bor ibo hayo, yoningda o'zim muhayyo. Oy yuzingda dono hol, mendan so'ra hol ahvol, umr o'tmasin zavol, menga bo'l jufti halol. Sen go'zalsan va Barno, menga kerakmas Ra'no, barchasidan sen a'lo, boshqasi kerakmas aslo. Barno, menga rahm et, yur men bilan birla ket, meni qadrimga sen yet, roziliging aytib ket. Jonim seni degan she'rimni ham o'qib beraman endi. Keyin sizlar bilan xayrlashaman. Ko'ngilda arzim aytsam, zora kechirgil. Senga xiyonat qilsam agar, zahar zavqum ichirgil. Jonim seni gar qilsam bezovta, ming azobda mayli kuygim shu tobda. Tanu jonim mayli kuysin oftobda, bu sevgimiz qolur bir kun kitobda. Qalbim faqat seni desa na qilay, senga faqat tillolardan taxt tilay. Qo'lim birla sochingni-da men silay, menga bo'lgan muhabbatni men bilay. Ikkimizga yaratgandan baxt tilay, senga har dam gullar olib keltiray. To umrbod ro'parangda men o'ltiray, jonim seni oy yuzingga men to'yay. Endi sizlar bilan xayrlashaman. Sog' salomat bo'linglar. Hamisha yaxshi kunlarda yaxshi oylarda ko'rishaylik. Xonadoningizda tinchlik, totuvlik, quvonch, shodliklar arimasin. Yana qayta video efirlarim, video profillarim orqali ko'rishguncha xayr aziz do'stlarim, aziz vatandoshlarim, sevimli mening doimiy kuzatayotgan obunachilarim, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.